14 900 كويغا 2011 birinchi oyning ma 1.6 oyini berib o'tamiz, do'stlar. Bugunmi mashina so'zlaymiz. Mush qatordagi mashina so'zlaymiz. Diqqat qilib ko'ring, meni qaytib olsangiz. Kunda munda har xil har yangiz mashinani tavsiya qilib turman, do'stlar. Mashinalarimizning bahasi muvaffaq. A'zolarim bor, normallarim bor, qimmatlarim bor, egizim bor, pakirim bor, har xil tipikisi bor, do'stlar. Shunga yurak bergach, ko'proq inkas yozg'ach, qanday mashinaga ehtiyojinglar bor, inkas rayonida yazsanglar bo'ldi yoki mashinalarimizga yoqtirib qolsanglar, rasm tortib inkas rayonida yo'llasanglar bo'ldi. Texim ko'p bo'lsa tortib qo'yg'ach ko'ringlar. Do'stlar, boshdan oyoq tushundirma, yulduz belgisini besib saqladinglar, bo'lmasa yutib ketadi, do'stlar. 2011 birinchi oyning 1.6 yil qo'l xot Nissan shu oyi. Birinchi qo'l mashina masofasi 105 ming, Davxon xromirni chiqdi, bahasi 14 900 ko'y. Shu aytaylik, Mavsi Elishin zavodkaz 2017 yil 7 oyning 1.6 yil, maning bahasi 17 ming ko'y, masofasi 111 ming, qo'l xot ashuq Davxon chiqdi. Ma 600 mingda bir qo'ldiqni, do'stlar. Ma ikki tal mashina hojatmanning mashinasi, bugun mushuni chiqarib o'tdik. Ma Ronvininki AI5 2019 9 oyninki barmoq Davxon xromirni 300 kilometrga yetadigan ma masofasi 66 ming, bahasi 45 ming. Mamsi Ronvininki AI5 2019 10 oyninki barmoq Davxon xromirni bu 300 kilometr shu xonga yetadigan masofasi 76 ming, bahasi 45 ming. Tida 2018 3 oyning 1.6 yil Zdonxot barmoq tonlik Davxon xromirni masofasi 83 ming, bahasi 50 ming. Honda Civic 2026 oyning 1.5 T Zdonxot barmoq tonlik Davxon xromirni masofasi 52 ming, bahasi 82 ming. Honda Civic Mazunguyben 2016 yil 6 oyning 1.5 T Zdonxot barmoq tonlik Davxon xromirni masofasi 90 ming, bahasi 66 ming. Ma Shendayninki Elantra 23 3 oyninki 1.5 L Zdonxot barmoq tonlik Davxon xromirni birinchi qo'l Zavsir masofasi 32 ming, bahasi 75 ming. Darun Lamando Arbaling 2029 oyninki 1.4 T Zdonxot barmoq tonlik Davxon xromirni birinchi qo'l masofasi 123 ming, bahasi 82 ming. Audi A8 2027 oyninki 1.4 T Zdonxot barmoq tonlik Davxon xromirni A8ning oliy tipikisi birinchi qo'l Zavsir masofasi 36 ming, bahasi 97 ming. Audi A8 2020 oyning 1.4 T chiqdi. Zdonxot tonlik Davxon xromirni birinchi qo'l masofasi 25 ming, bahasi 98 ming. Yana tavsiya qilaman, diqqat qilib ko'ringlar, do'stlar. Mashinalarninki soni bir qadar ko'p. Boshdan oyoq ko'rmasanglar, es saqlab bo'lmaydi, do'stlar. Ma Honda'ninki CR-V tokmay aralash Honda ben 2021 9 oyninki 2.0 L Qashqa yerlik mashina birinchi qo'l Zdonxot barmoq tonlik Davxon tok xromirni chiqdi. CR-V'ning oliy nusxasi birinchi qo'l masofasi 69 ming, bahasi 148 ming. Toyota Highlander 7 kishilik 2015 yil 10 oyning 2.0 T Zdonxot barmoq tonlik Davxon tok xromirni eng oliysi birinchi qo'l masofasi 141 ming, bahasi 98 ming. Nissan Xiaomi 2029 oyninki 2.0 L birinchi qo'l mashina Zdonxot barmoq tonlik Davxon 360 gradus oliysi masofasi 36 ming. Haqiqiy manga masofa kilometri 36 ming. Agar yolg'on chiqib qolsa, birga 3 to'laymiz, bahasi 83 ming. Nissan Xiaomi 2022 oyninki 2.0 L birinchi qo'l Zavsir chiqdi. Zdonxot barmoq tonlik Davxon tok xromirni masofasi 71 ming, bahasi 74 ming. Maningmi manga masofasi haqiqiy chiqdi. Honda XRV 22 yil 4 oyning 1.5 T birinchi qo'l Zavsir Zdonxot barmoq tonlik Davxon XRV'ninki oliy tipikisi masofasi 31 ming, bahasi 95 ming. Bu birinchi qo'l Zavsir mashina. Nissan Xiaomi 2011 yil 10 oyning 2.0 L qo'l xot Davxon ipak o'rindiq birinchi qo'l mashina masofasi 141 ming, bahasi 18 ming yuan, do'stlar. Shanday iX Arvo 2016 yil 12 oyning 1.6 L Zdonxot barmoq tonlik Davxon xromirndiq Zavsir chiqdi, masofasi 80 ming, bahasi 48 ming. Haval H6 2022 4 oyning 1.5 T Zdonxot barmoq tonlik Davxon tok xromirndiq Mush H6 ning oliysi birinchi qo'l Zavsir masofasi 39 ming, Qashqa yerlik birinchi qo'l mashina, do'stlar, bahasi 73 ming. Dajunninki ID4 X ID4X 2021 9 oyninki Mavo Changshuxang berminsa, do'stlar. Barmoq tonlik Davxon tok xromirni chiqdi. Maningda ammo Zoyi ammo go'nasi bor bedavlaydigan. Mush ID'sininki eng oliy nusxasi masofasi 85 ming, bahasi 98 ming. Mana mush qatorliq mashinalarni, do'stlar, tavsiya qilib o'tdim. Yiqib qolgan bo'lsa, do'stlar, Biz shu naq maydonga kelib, o'zingni bir amaliy bir ko'rib, andan keyin biz bilan ilm berim qilishinglarni tavsiya qilamiz. Nima ish qilsa, mashina degan narsaniki yo rasmini sotadigan, yo gapni sotadigan narsa emas, amaliy ahvolni sotamiz. Va kelib, biz qancha so'zlagan bilan o'zingiz kelib naq maydonga ko'rmasangiz, o'zingiz his qilib boqmasangiz, yana baka. Shunga eng yaxshisi naq maydonga o'zingiz bir kelib, ko'rib, qarab, haydab sinab tekshirib aytishingizni umid qilaman. Agar buni mashina yoqmay qolib qolsa, bozorimizda mashinalarning soni, turi intayin ko'p. Har qanday ikkinchi qo'l avtomobil ehtiyojini chiqarlaymiz. Avtomobil ilm setim, nomini o'tkash, avtomobilninki tekshirish, andiki avtomobil asrash, avtomobil banka qarz kasbining hammasi qisqa vaqt ichida bajarilib, tez suratda mashinalanish orzuyinglarga yetkazamiz. Eng muhimi sifatni oldin qatori qo'yib, do'stlarga yaxshi munosabat ketalaymiz, do'stlar. O'rnimiz Janubiy Shinjong ikkinchi qo'l avtomobil bozori. Har qanday avtomobilga ehtiyoji bor do'stlar, bizning bozorimizni oldin tanlash qilishinglarni umid qilamiz ham qizg'in qarshi olamiz. Xayr xo'sh, ko'rib, rahmat, do'stlar.